Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Qondagi gemoglobin miqdorini oshirishning 5 ta sinalgan usulini ushbu video lavhamizda bilib olasiz. Ya'ni kam qonlikni davolaymiz. Demak, 1. 1 stakan yong'oq va 1 stakan xom grechkani maydalang. 1 stakan asal qo'shing. Hamma narsani aralashtiring. Har kuni 1 osh qoshiqdan iste'mol qiling. 2. 1 stakan o'rik turshagi, yong'oq, mayizni maydalab, asal qo'shing. Qobig'i bilan 1-2 ta limon qo'shing. Limon o'rniga aloe sharbat qo'shsa ham bo'laveradi. Kuniga 1-3 osh qoshiqdan iste'mol qiling. 3. 100 ml yangi siqilgan lavlagi sharbati, 100 ml sabzi sharbati bilan aralashtiriladi va ichiladi. Atigi 7 kun ichida gemoglobinni oshiradi. 4. Yarim stakan lavlagi sharbati va yarim stakan sabzi sharbati aralashtirilib, kuniga 1-2 marta ichiladi. 5. Zirk, ya'ni barbaris qaynatmasini kun davomida ichib yurish ham yaxshi samara beradi. 100 gram zirkni 2 litr suvda 15 daqiqa qaynatiladi va sovigandan so'ng suzib olinadi. Bir kunda 1-2 litr ichish mumkin. Qimmatga dori olib ichgandan ko'ra ushbu retseptlardan hech bo'lmaganda bir donasini sinab ko'ring. Albatta, sizga foyda qiladi. Kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.